kecha adashib o'sha megaplanet atrofidagi yangi yo'lga birinchi marta borib qoldik edi. Shunda bitta tanishim bitta gap etdi. Endi hozir hazil etdi. O'sha sizlar bilan bo'lashmoqchiman. Otabek aka biladilar, bankga ishga olganda xodimlarni narkologiya bilan alkogollik spravka olishadi, bilasizmi yo'qmi? Bank xodimini olganda narkodispanserga yuborishadi. Shu narkoman emas. Şey, narkologiya va psixodispanserda. Psixodispanserda sog'lom, o'sha alkogolik emas, narkoman emas degan spravka olishadi. O'sha megaplanetda oldagi razvyazkani ko'rgan bitta o'rtog'im aytib qoldi, shu yo'l quruvchidan ham shunaqa spravka olish kerak bu yog'iga debdi. Chunki men tushunmadim umuman, aytki, birinchi kelgan odam endi mayli bizning tarafda bitta katta muammomiz, bizda hech qanaqa informatsion o'sha znaklar muammoda, masalan, hamma joyda kelayotganingizda bir 50 metr oldindan sizga ko'rsatib qo'yadi, mana shu ikkita palasa chapga, bu to'g'riga, bu o'ngga, to'g'riga razvod mumkin emas debdi. Bizda bu narsani biz uchun palasaga kelganingizdan keyin boshqa mashinalarga ketishiga qarab bilasizda. Chunki etdi shunaqa qiyinlashtirib tashlagan. Oldin mana bu boshida Oqtepa degan xuddi shunaqa Chilonzor Oqtepadagi yo'lni qilganda ham razvyazkada juda ko'pchilik odamlar hayron bo'lib qoldi. Kim qiluvdi deb. Bu yerda ham xuddi shunaqada, chunki bir tarafi bir tomonlama qilingan yo'l, bu yerdan kelib, xullas etki kirgan odam chiqib ketishi qiyinda. O'shani ko'rib yo'l quruvchilarmi, yo'l loyihalashtiruvchiligi savollar juda ham ko'p haqiqatdan. Chunki qaysi bir ideya bilan, nima bilan, fikr bilan qilinadi, qanaqadir hisob-kitob bormi tagida? Chunki aslida oddiy narsada qanaqa qilinadi, masalan, endi men ham o'qib, bir qiziqib internet ko'rganimda, aslida masalan, u yo'lni qirishni oldi, qanaqadir o'sha kameralarni qo'yib, prosta transport sanaladi. Oddiy qilib transport sanaladi, qaysi yo'nalishda ko'p transport bor. Agar misol uchun kamerangiz nima qilmasa, u narsa Google da ham bor u ma'lumot. Google da bor, o'sha Waze da bor, Yandex da bor, ma'lumot bor. Ko'rgan bo'lsangiz, o'sha kartalarda qaysi yo'nalish bo'yicha patok ko'rsatib beradi. O'sha patokka qarab keyin rejalashtirsa bo'ladi. Misol uchun asosiy patok, misol uchun o'sha Parkent ko'chadan kelib, misol uchun o'sha chapga o'sha nimaga qarab yoki o'ngga o'sha Maxtumquli ko'chasiga ketadigan bo'lsa, asosiy yo'li shunaqa mo'ljallanadi. Bu yo'lga kamroq bo'lsa, bu yo'l второстепенный bo'lib qoladi-da. Endi bu yerda kimdir o'yladimi yoki o'sha Tojikistondagi Dushanbedagi yo'lni ko'rib, davay shunaqa qilamiz deb bilmayman. Shuhratbek, siz o'sha 3 qavatli buyuk ko'prigimizni o'rta qavatidan hech o'tishga urinib ko'rdingizmi? O'tib ko'rdim. Endi savol ko'p. Mahmud, avval sug'urtaladingizmi o'zingizni? Qanday shu jarayon? Yo'q, endi men rulda o'tirganimga ham xudo xolasa bir 20 yildan oshish shekillidi. O'shaning uchun ana har xil narsani ko'rganman, Toshkentda ko'p yurganman, viloyatda ham qaydab ko'rganman. O'shaning uchun ana u nima deydi? Vaksina bor azgincha. Endi kirib, lekin haqiqatda ham etdi, nima deydi? Endi bu yerda yana bir narsa aytmoqchiman, faqat yo'l quruvchilarni aybi emas etdi. Ularni aybiga qo'shimcha qilib, bizani endi o'zimizda ham aybimiz ko'p. Ya'ni O'zbekistonda deyarli mashina haydashni o'sha qoida bo'yicha hech kim deyarli hech kim bilmaydi. Oddiy misol, mana bugun ham ko'rdim, mana chapga o'ngga aylanish qoidasini bilishmaydi. Oddiy qilib, ya'ni kelganda o'sha 90 gradus bilan chapga aylanasiz, to'g'rimi? Lekin bizda deyarli hech kim 90 gradus bilan, bizda ham mashinaqa ketadi. Mana yo'l turibdi, o'sha 45 gradus bilan kirib keladi. Ya'ni o'sha yerda avariyaviy holat keladi. Etdi ham xuddi shunaqa. Chunki krukka kiraman deganlar o'sha krukdagini prioritetini bilmasdan mani yo'lim deydi. Birovlar mashinam, mani mashinam ana kelayotgan Sparkdan mani mashinam balandroq deydi, u kiradi. Etdi ham muammo bor, chunki xullas, ikki tarafi ham aybi bor bu yerda. Qarang, endi men sizga savol, mana shu krukda o'zingiz uchun tasavvur qilingda, soat strelkasi bo'yicha kirib kelayotganlar bor. 3ta joydan mashina kirib keladi-da. Qancha mashina krukda bo'lsa, harakat to'xtab qolinishini hisob-kitobi bo'lish kerak deb o'ylayman-da men. Ya'ni krukda, o'sha aylanada qancha mashina yig'ilsa, harakat to'xtab qolishini hisoblash kerak deb o'ylayman-da. Endi o'zi nimaga aslida krukda yuradigan mashinalar prioritet beriladi. Yo'q, aynan xuddi shunda ham prioritet berilgan taqdirda ham o'shini maksimum bor, o'sha mashinani krukdagi mashinalar sonini maksimum bor-da. Undan u yog'iga kruk o'zining funksiyasini bajarmay qo'yadi-da. Endi u ana u haligacha bor adashmasa o'sha Rossiya gasinsan oldidagi krukdagi misolida
o'zining vazifasini bajarmaydigan. Endi men u joyga borganda j tirbandlik vaqti bormadim. Yo, tirg'iz paytda tavsiya qilaman. Endi men tushunaman, bizning rahbarlarimiz yo'li hamisha ochiq, ularning yo'li tozalab turiladi va ular hech qachon probkaga ro'para kelmaydi va ular bunday tirg'iz paytlarda, misol uchun o'sha buyuk ko'prigimiz o'rta ko'prigidan hech qachon o'tmagan bo'lsalar kerak deb o'ylaymanda. Bitta narsada endi rahbarlar bitta o'tadi, ketadi-da endi, chunki keyinchalik u yog'ini ham o'ylash kerak-da. Masalan, o'sha mega planetni misolida chiroyli qilishdi, prezident keladigan qilib ochishdi. Lekin e'tibor bergan bo'lsangiz, shu mostdan tushadigangacha palasa bor, bu yog'ida yo'q. Endi o'sha yo'l asfalt bor-a? Asfalt ham yo'q. Yo'q, endi asfalt bor eski, lekin yo'l qurgan odam masalan qurganda bir fikrlash kerak-ku, masalan, to'xta. Ertaga to'xta, u yoqda nima deb so'rasa nima bo'ladi degan bir fikr kelish kerak-da baribir. U yoqda qayoqda? Anadagi. O'sha mostda, masalan, mostda. Minnariya deb o'ylab. Yo'q. Misol uchun most qurib, men o'sha nima shahar qurilishmi, shahar yo'l qurilishi misol uchun-da, masalan, yo'lni qurdim, chiroyli qurdim, palasalarni chizdim. Lekin palasalar o'sha mostga chiqadigan joyda tugagan. Endi odamda instinkt samosaxlanadigan narsa bo'lishi kerak. Misol uchun o'sha prezident borgan, o'sha vaqtda borganda sal narroq haydasa tamomdi bular. Bu odamda значит instinkt samosaxlanadigan umuman yo'q, qachon o'sha most narayolgacha olib bormaganda o'sha asfaltni nimasini palasalandi, ya'ni bu ham bir bu endi noto'g'ri aytyapsan yoki deysiz mumkin, lekin uning uchun prezident aytish kerak emas, u to'xta narayoda nima bor debdi. Unda prezident aytmay oldin ham aytganman, hammasi prezident aytursa qolganlar nimaga kerak? To'g'rimi? Masalan, to'xta u yerda asfalt bormi deb so'ramasa qilmayman deydigan odam bo'lsa, u nimaga kerak?